Dörtgöl köşesine yanlış kimse geldik. Şöyle. Hey, Ustaya. Haladınız mı? Evet, haladım. Bu da halata yuva o'lchalar. Darvozamiz keldik. Chuqur, chuqur darvozamiz yine bu. Şimdi zor, Köyünüzü onladı mı? zor, zor. Tamam. Gap yok. Qalğan xalqımızdan tavsiye etmez şimdi? Oldu, tavsiye ederim. Молодец. Yaxshi kunlar bo'lsin. Hey, rahmat sizdan xonadoningizda yaxshi kun bo'lsin, to'y bo'lsin. Tamam, yaxshi kunlarda uchrashib bilmak nasib etsin. Bo'ladi, yaxshi, rahmat. Sağ olun. Yangi chiqirchi darvoza. Keldik, qaytdik bunda. Yuvamıza darvozamıza keldik. Yine jo'ra nechik? Zo'r, ajoyib zo'r. Yoqdimi? Ko'y dedi olmakan. Zo'r, zo'r. Bo'ladi, yaxshi. Xonadonda salom. Hamma shu ishlatamiz shu. Taklif Shu original 5 yillik zavoddan boradi. Ajdarha, Lido kuzina, rangi необычный, ko'rishingiz mumkin. Kimga kerak bo'lsa yana bemalol chiqarib berasiz. Necha vaqtda chiqadi bu? Qalin profil. Ayağına etnesi görsensin. Yana profil. Ishlab Unda ip qarak bu. Tamam. Bu ip qarak. Yine ama kalın qarak aynı. Shundan qo'yiladi. Yine koy, uçuyor. Yine olmaz ses chiqmaydi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlari, bormizda, bu janlimizda. Yana men sizlar bilan xudo shu bugun ham bir foydali, o'zlaringizga kerakli, manfaatli videolardan birisini qilamiz obunachilar. Bugungi manzilimiz Xorazm viloyati, Xiva shahri, Xiva G'o'yik mahallasindamiz. Sizlarga xudo xohlasa temir eshiklarni bir qo'l yasaydigan Bomurat usta oldin ham bizning kanalda ko'p vaqtdan buyon chiqib kelatir. Xudo xohlasa, xudo shukr ishonchli ustalardan tushirdiysizlar. Nasib etsa vajlari, zakazlari tayyor bo'libdi. Xudo xohlasa ko'rishingiz mumkin. Video davomida ishlarına baho berish sizlardan. Temir eshiklarni niyatlab yurgan bo'lsangizlar, bemalol ekrandagi telefonlarga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, narxlar ham skidka narxda bo'ladi ekan. Plastik ramlarni ham yasaydilar. Bir qo'l bemalol xarid etaverasizlar. Niyatlab yana toza joyi eshiklaringizni almashtiracak bo'lsangizlar, derazalaringizni almashtiracak bo'lsangizlar, Aquaplastdan ham yasaydilar. Nasib etsa. Bir yandan ko'rsatib boramiz, sizlardan arzimon mehnatimiz qadrlab, bir-bir layklarni bosib tomosha qilaverasiz. Xudo xohlasa Bomurat ustani o'zi ham shu yerda. Assalomu alaykum og'a. Assalomu alaykum. Hormanglar, ustavash klassga ishlayaptilar. Keldik. Bugun yangilik bor dedingiz. Temir eshiklardan birinchi chiqishingiz sezon boshlandi bonimda buyuraveradilar. Ava, xudo xohlasa buyuraveradilar. Yana eldan kelichaqli zamonaviy ham yetib turibdi. Zamonaviy yine zavodskoy eshik desalar ham yaxshi sifatli yine hamma vaji urilib kraskalar ham sifatli. Necha yil garantiya berib turibsiz eshiklar hozir? Eshiklere xudo xohlasa 10-15 yil garantiyasi bor. 10-15 yil javob. Javob. Yine. Xudo xohlasa zamonaviy, xohlagan stilda yasaydi. Xohlagan stilda beraveramiz. Bo'ldi. Asa bir chekkadan ketamiz, skidkalar bormi? Xudo xohlasa eldan kelichaqli shu skidkasi ham bor, havo. Sifat ham bor, skidka deb sifatni qochiramiz bizani. O'zi bilasan-ku. Havo. Ish ishlab yurgan. Ko'p yerlarni ko'ribmiz, xudo xohlasa. Nima deydi uni? Ertang birin qo'ng'ish beradi. O'zi bular butun havo, shunday qo'ng'ishlari avval buyurganlar butun yine Qozog'iston, Xivadan bular shu bir nereden görüp etib turganlar. U bilasan-ku o'zi bizada. Asa bu eshikimiz zamonaviy bir yandan ketamiz. Nechik buni materiali? Bular materiali yine qara, xudo shukr. Bu sal 1.2lik etib ham ishlasa bo'ladi. Buni 1.8likda ishladik. Buni ichida neleri ko'p buni. Skvata, shumka, penapelex degan vaji urilgan bunga. Penapelor degan vaji. Havo, buni 3-4 xil vaji bor buni, og'ir bu. Bu og'ir, ha. Dug'alar ham yine bor. Bu necha santilik eshik bu? Bu xudo xohlasa 7,5 santilik eshik bu. Og'ir, ikkisi ham bor. Yine zamoqlari. Bu yandan bor. Yine bu yandan aşağıdan bor. Zuber degan zamok yine. İçinde bo'ladimi bu zamoklar? Zamoklar içinde atib beraveramiz. Teylari qalin yine. Teylar bu og'ir ekan bu. Buni iring bu. Og'ir bu. Rezinkalar ham boshqacha rezinka. Rezinkalar ham qara rezinka yine. Ikki qat havo, ikki qat atib bosilib. Xudo shukr bu ne bu? Bekib ishlangan bu qalin listdan, 1.8lik listdan bekib ishlangan. Mana profil emas. So'dirmaydi. Yo'q. Profillarni ko'rading, bog' chetdan ko'rsatsang ko'rsarading ha. Bunga qarang, profil listdan 1.8likdan bekib ishlangan bu. O'zidan chiqqan dejasiz. O'zidan chiqqandan bu. Havo. Ina yangilik, o'zidan chiqqan xudo xohlasa. Bu havo listdan ham qalin list, shumka, grammatex. Hamma vaji bor. Hava. 10-15 yil garantiya. Necha 15 so'mdan qo'yib berasiz shu variantni? Bu vajima 20 yil garantiya bersam ham bo'ladi. 20 yil, ha? Shunda bir ishlangan vaj bu. Hava. 20 yil garantiya. Javob. Javob bunga. Ena. Podshipnik qo'llab 3 dan qo'yibsiz, ha? 3 dan qo'ygan podshipnik kullar. Ali kapon berang. Bu Ali kapon hava xohlagan stilda, 20 yil xohlagan javob narsa, topdi. Hava. Bu vaja 20 yil garantiya bersak Necha so'mdan bo'ladi. qo'yib berasiz bu zamonaviyni? Buni 2 milliondan 1,5 million ham ishlab yuribdilar buni. Avval Buni ishlasa 2,5 million, 3 millionlik bu. Bulay. Hava. Kelishgancha so'm bojaki. Endi kelishib o'tib beramiz. Xudo Kelishib shukr. Eldan o'tib beramiz. kelishaklar hava. Yana. Fulini yasab berasiz. Full hava. Nechadan qo'yib berasiz? Bir baho ayting obunachilarga. Xudo shukr, endi buni aytdim-ku. Buni 1,5 milliondan 3 million odam bor bu. 3 million, ha? Hava. Yani Eshigine 4 qarab. sant eshigine qarab qalingini ichine buni ichine ko'pajitdi qilgan bunga. Shumka gravati. Neni zakasi bu? Bu Xivani zakasi. Xivoni o'zini, ha? Zakas Hava. olish qiyin lekin Xivoni o'zini, eng obunachilar. Bunga qaranglar. 20 yil garantiya beraman dedi. Keyingisi neni zakasi Bu bo'ladi? ham Xivani vaji bu. Bu ham Xivoniki. Xivani vaji hava. Bu ham bekib ruchnoy variant bu. Bu ham ruchnoymi? Ruchnoy bu. Yo'q, bu neler profil qalingdan buni. Qalin, ha? Hava, bu profili 3 santilik, 3 kullab 3 millilik podshipnikda. hava, 3 kullab buniki. Yine. Ha. Buni qalin nereden bu yine? Bu bütün ne ishlangan. Arkasi Ali kapon. Arkası Ali kapon atilgan hava. Yana. Ochilib Hava. tashlashini. Telarni nijoyga bosib, ne Teyish beraveram, sen bildi, endi basasiz uni. Bunga qaranglar. Yine. Bir dona ne yo'q zo'r. Yine. Xudo xolasa. Buni benatini Hava. ishlab beraveramiz. Bu 265 buni benati. Razmera qarab urib berdingiz. Razmera qarab. Aynalarni necha bo'ladi buni? Aynalarni xohlagan nerede urib beraveramiz. Xohlagan Hava, stilda. xohlagan stilda. Bular ancha yil garantiya berasiz. Bular ham shu 10-15 yil bular. 10-15 yil javob. Hava, javob bular. Yana krashga sapilishini, vajini, Hava, yine uni ko'rib turgan bo'lsa, grammatistdan sapishtirgan yo'q buni. Odatiy yeb sapirgan yine medati. Bu yoqqa Meda. duman grubi emas-ku. Guruh emas. Necha Hava. so'mdan qo'yib berasiz bu variantni? Bu vajimizni 1 million 200 dan qo'yib beraman. Hava, 1 million 200 dan. hava. Bu ne için desangiz ruchnoy va bu qalin vajdan bu ishlangan bu. Qalin ay. Hava, qalin İçinde bu ham. shumkalari bor ponni. Ha? Bor, bor, shumka. Bizlar obunachilarga qaytarsiz bitta. Qaytib kelishib beraman. Necha so'mdan Xudo urib berasiz? shukr. Denga. Bizlarning o'zlarimiz qo'l mehnati-ku, Hava. bir qo'l bizada. Birdan to'g'ri keladimi 1 milliondan? Xudo shukr, sal nagruzka. 1 million. 1 milliondan nagruzka. 1 milliondan arzon puli. aytdim. 1 million 200 deb 1,5 million demang dedim. 1 million 200 deb aytdim o'zim. Bu eng Hava. puli obunachilar. Arzon aytib beraveraman. 1 million ham o'tib beraman. Buni bu listlar yeb olib ketadi. Xudo Yeb shukr. olib Bir ketadi. ikki yangi yipka vaz olsa, ertaga bu men kulab yirtilib ketib, o'zim men nayama to'g'ri To'g'ri kelmaydi. yana. Hava, men aytib beraveraman, u yipkadan ham aytib beraman. Bular lekin bular ham 15 yil garantiyami? Garantiya bor, hava. 15 yil garantiyasi bu yana xudo Bor. xolasa. Bu ham shuni sherik ay. Bu ham shu yeri, Xivani vaji. Tekshirganlar qarang, boshqacha olib chiqqan. Hava. Zang tushishi qiyin ay. Yo'q, bunga zang tushishi qiyin. Kraskasi ham sifatli kraska. Yana. Shuni sheriki, xudo Hava, xolasa bular- ko'rishingiz mumkin. Bular avval buyurgan, bular eshikimni, ishimni ko'rib, o'zini aytib turibdi bular. Ishni Hava, ko'rib, ay. ishni sifatini ko'rib, o'zini buyurib turgan odam bu. Bular endi zakasi bular. Bular Hazarsini vaji bu. Wi-Fi. Bular hava, Wi-Fi. Bu nesini, zabonni vaji bu. Zabor. Zaborni. Necha so'mdan ishlab berdik? Budjetni o'xshaydi bu. Bular arzonroq hava. Necha so'm? Bular 800 ming so'mdan. 8 1.2lik bular? Hava, 1.2, o'zi 1.2lik ham desa bitmayapti ishlaymiz ko'p bizlar. Zamok joylarni ham ko'rading, bu zamok joyi 408lik vaji qo'yamiz. O'zidan Hava, chiqqan, холодный bu. Холодный ekan bu. 800 ming so'mdan bu Hava, variant, ay. 800 ming so'm. Yana shunday variantlar ham bor ustada. Menda 650 ming so'mdan boshlanadi. 600 dan ham qilib berasiz plan bo'lsa. 600 dan ham aytib beraman. Yana. Bular necha bosilgan? Hava, nijoy kavasini. Neni zakasi bu? Bular Xazarislaniki bu. Hazarisniki. Hava, Xazarisniki. Hazarisning zakasi yana xudo xolasa. Hava. Ko'rishingiz mumkin. Arkasi Ali kapon. Necha so'mdan ishlab berdingizmi? Ochib taklashgan gap yo'q. 1.2lik ay. Hava, 1.2 5 ishlar, yilda bekma zamok. hava, bekmalov ishlangan, Hava. kosmik kullab qo'yilgan. Bular 850 ming so'm bular. 850 shumkasi bormi? Yo'q, shumka yo'q bunda. Shumka bo'lsa necha so'm bo'ladi? Shumka bo'lsa bir 50 ming so'm. Qo'shiladi. Kelishib, hava, kelishib aytib Bundan beraveramiz. Wi-Fi eshik bo'lar ham shu. Hava. Mana obunachilar Wi-Fi eshigimiz. Bu ham nechasi yerni zakasi bu? Ha? Bu 50 kalaniki bu. 50 kalan. Hava, avval narsani o'tib beradik. Endi bu yerdang. Ya, hava. Necha so'mdan hisob berdingiz koleshnoyni? 1.2lik. Korishnoy buni 800 ming so'm. 800 ming so'm. Hava, 800 dan. Arkasi Ali kapon ekan. Arkasi Ali kapon. O'zingizni darvoza Hava, bor. yine biz o'zlarimiz darvoza bu yine. Mana. Yine. Bunu o'zlarimiz endi laminat etdik yine. Açıp beklenişe. Voy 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 voy. Ena darvoza. Rangini yo beshni. Ama şey bilsen Buni ishladingiz ajdarha. ishladik, svetlar Bizni ham. svetini o'zingiz qo'shdingiz-ku Hava, buni. Li 9 ga qarab ne etdik buni. Li 9 ga qarab. Yana Li 9 darvozamiz. Bu endi xudo xohlasa qurilgan holati bor. Ava. Manga shunday yasab ber, zo'rini yasab ber, Bamurod usta desa, necha so'mdan yasab berasiz shuni? Buni 850 dan tutib 1 200 000 dan bor. 1 200 000. Nechalik material bu o'zingizniki? 1,5 lik bu, 1,5. 5 yilda zamok, dugalar ham Dugalar ham yana. Kraskasi yetmaydi. Yo'q. Quyosh haqa tarayanni nalarına qarang, 1 2 3 kullab bang. Kullab, ava, pasmik kullab urib berib turibmiz. Zamoklarni ham ko'rading, zamoklarni sifatli yaxshi zamokdan urib beraveramiz yine. Zamok o'zingiznikida. Yana. Xudo xohlasa. Bemalol ishlab turibdi. Shu original 5 yilda zamokdan boradi. Ava, yine. Ajdarha Li9 yine rengini yopishni ko'rishingiz mumkin. Kimga kerak bo'lsa yine bemalol chiqarib berasiz. Ava, Necha vaqtda chiqadi bu? Xudo xohlasa buni Ava. 3 rut bilan, xudo shukr, 3 rut bilan boraveradi. Bu Yine ichana bekib ishlangan. ava, bekib ishlangan. Do'yib kraska sepiladi axir. Ava. Bular ham shuning garantiyami axir? Garantiya ava, biz so'rashamiz, egasi bilan o'zi aytamiz. Yine. Arkalar Biz o'zi bujetni aytib, laminat etib qo'yibdilar, chiroyli etib. Bunda yine ustaxona. Ustaxonamiz bu yer ana. Yine. Ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa ishlayaptilar, ay. Hava. Yine. Ish jarayoni ketyapti bu yerda. Yine. Bu yerda yine nasib etsa. Xudo shukr, shuni profillarni ham ko'rsataver yine. Profillarni Ava. ishini yatiradik. Yine ishdan chiqaramiz. Hava, profilni kolonkani ko'rsataver yanına. Ne etib? Sen Evet. yatırışıp. Qalın profil. Aryan nesi görsensin? Yine profil. İshlayaptilar bu yerda zamonaviy. Xudo xohlasa. Qalın profil ay. Profilni kalınlığını görsen yine. Oy, eng zo'ridan bu. En kalını bu. Bu boy ne bilen usta. Ular zamonaviy ishkan. Bu zam ava, bu bikme işlengen bu ne? Yine. Bu muşlar kurup pişirildi yine xudo shukr. Polni. Hava, teleri yine bikme olup işlengen bu ne? Lise yine. Bikip işlengen Sizdan ava. chiqqan ekan bu. Lise hem yeri bikilip işlengen. To'g'ri, qo'yib beraveradi. Bular endi plastik ramdan chiqib oladi. İş vaziyemiz yine xudo shukr. Hava. 15-20 yıl garantiya beradi 15-20 şu hava. yil. Arkasına ham shunday vaziyada uriladi. Poyna orada Problema uriladi. o'zidan chiqqan ekan bu. Hava telerine lijoyka basıp koymuş onu xudo shukr. Necha ekan? Hava telerin bu kraskada bu kuchishmasin deb. Patishmi qo'llablar yana. Hava. Necha ekanlarni olib beraveradilar keyin. Hava buni yana olinadi bu lijoyka bu. Besh, yana o'zidan chiqqan. Bunda chiqarish ansat emas, ay. Hava. Toza Xudo shukr. Hem profilni kusokini ko'r yana. Shunday unda ipqarak bu. Hava. Bu ipqarak. Yine bu kalınlığı qara qara yine. Shundan qo'yiladi. Yine qo'yib urib ko'raman. Yine umuman ses chiqmaydi. Hava. Yine Qo'y, upildiroy. Bu hali bundan ham ne etib bunu? Hava. Bu 2 etib turibdi. 1,5lik bu. Bilammi? Hava bu 3 millilik bu. 3 millilik. Shundan qo'yib borasizlar. Shundan hava qo'yib Yine. beraman. Plastik ramlarni chiqib oladi. Ya bu anda plastik ramlarimiz xudo shukr. Bular aqua bular. Hava, aqua. Hava. Chiqib Bular oladi. 7000lik. Bularni 850 ming so'm etib beraman. Setka podogon ichida. Setka podagonlik ichida. Hava. Oqini nechadan ishlab berasiz? Oqini 750 etib beramiz. Setka podagonlik ichida. Setka podogoni ichida. Eshiklar Bunda alümin eshik. Hava. Bularni 800 ming so'm kvadrat alümin bular. Alyumin, ay. Hava. Ishdan chiqaradilar bular. Hava, Shotlandkaga yine. tashlab turibdilar yana. Shotlandka tashlab turibdi. Yana ko'zlarini ichine. Polni shunday shotlandka qo'yiladi ekan bu. Bular denni axir shotlandka qo'yish. Shashkanchalar alden hava bilan kelishib etib Kelishib beramiz. qo'yasiz. Hava. Dorilar ham mo'l solinadi. Hava dorilar solinadi xudo. 22 uriladi. Hava. Как положено. Xudo xohlasa. Zakasni beraverasizlar. Yine solingan neler yine. Yana sesine qaranglar. Sayrab turibdi, sayrab. Evet. Yana. Bemalol. Bir adam Aparatları. uyuna bor, bir öye bir ustaga buyurgandan keyin qarab Hamma. sifatli vaziyat keladi deb qarab kutib Sifat o'tiradi. borish Shuning uchun kerak. Yana. pul topish ham osonat emas. Pul topish ansat emas degan aytgan. Qiyin hozirgi vaqtda. Birovni narsani aytgan to'g'ri aytibsiz. Mehnatini maydonda ishlab Ha, maydonda hava. Shu maydonda yurganlarning ishlari kelishib, sog'omon dolib tashib uyine amasa sog'omon geyli. Doğru, doğru. Kulib dolib tashib. Xudo xohlasa yana shumka murt tutdilar. Hava, shumcha Ishdan chiqaradilar. Shunda buriladi, Xudo shukr. shumka. Xudo shukr. Hava. Bize hazır inan bu ne ku? Skvata bu. Steklobat. Hava. Erteng bugun bize açıp ne gördük de bunu. Hava. Bu köhnə kapılarını zeyne nesi. Yo'qolib ketadi ekan bu içinde. Hem aşağı yığınlanıp aşağı tushib qoladi ekan. Bundan ağzı bundan ne ettik bize? Hava. Bunu vazgeçtik. Yine bundan koyup berip oturtmuş indi. Pena plas. Pena Felix'te yine. Bellarına penalab so'yib qisib beramiz buni. Oho, zo'r-ku yangilik. Voy voy voy, xudo xohlasa ina. Ina. Bundan bo'lmaydi ekan bu. Bundan voz kechdik. Buni Yo'qolib ketadi. Yo'qolib ketadi. U yo'qolgandan keyin nima kerak ertaga keyin. To'g'ri, to'g'ri. Bo'lmasa pena demak bor. Shundan so'yib urib beraman. Agar buni ham unatmasa. Bo'ldi, bo'ldi. Yana shumchalar ham urib, Ava. shuvajlar ham qo'yilib turibdi. Shunga 10-15 yil garantiya berib turibdi Ava. yana Bamurat usta. Yine Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Yine ya zavodskok nelerni yine bikilib ishlangan narsa. To'g'ri yine nelar ham uzunda mana yine bikib ishlangan. Yana. Zavodskok. Bemalol olib borib quraverasizlar, xudo Ava. xohlasa. Ya usta gördün ya. Ava. Bak bunday bo'ladi. Yine Yana. bana yunday. Yana Bu boshqacha bo'ladi-da u. Har bir o'zi shurufnadan O'zidan ham bikilar ekandan bu. Xudo xohlasa ish jarayonlari yetib turibdi. Bir plan bo'lsa nerada unda stavka? Tak. Xorazm Qoraqalpog'iston Respublikasi. Xorazm Qoraqalpog'iston aytib beramiz hava. Yana dostavkalari besplatно. Hava. Aytib berib Xudo xohlasa yana buyuraverasizlar. Bamurat usta shu yerda kelaverasizlar. Ishlaringiz omad, elni xizmatidan charchamang, ustanovka videolar ham tashlaysiz. Xalqimizga o'z vaqtida yetkazib berasiz. Xudo xohlasa. Har xil odam bor, bilasiz. Bilaman, bilaman. Men uni emasku o'zing shu voqeadan yine ko'rib kelsan, Ava. Bo'lmasa yomon gap. Oilaviy ishlaydi og'amiz, shu otadan bola o'tib kyotir. Yeb O'zini ishlasin. ilmiy mehnati, Rossiyada ham ishlab ko'rgan, boshqa ish ham etgan. Ava. Xudo xohlasa shu ishni davom etib kyotir. Xudo xohlasa. To'g'rimi? O'zimiz korimiz Bemalol buyuraveradi, da. Avval taxta eshik ishlab, Ava. korni yana davom ettirib kelyapman bolalar bilan. Bolalar bilan. Oilaviy ishlaydilar. Kelasizlar, yaqinda televizor ham chiqdi og'amiz. Ava, xudo Xorazm xohlasa, o'tgan ava. Xorazm televideniyasidan. Ava. Yana. 15-da. Kelasizlar, ko'rsatib beradi, televizorda ko'rgan bo'lsangiz, yana oilaviy o'zi tadbirkorchilikni davom ettirib kelyaptilar. Ava. Asa ishlar omad.